Zarrux Adashev UFC'de yangi shartnoma imzo chekdi. Habib Hukerga qarshi jang oldidan Makhachevga maslahat berdi. Huker Islam Makhachev haqida fikr bildirdi. Assalomu alaykum, siz kutgan xabarlar bilan Janglar olami kanali eng yuqori kayfiyat bilan davom etamiz. Zarrux Adashevning UFC'dagi faoliyati uzoq davom etadi. U yangi shartnoma imzo chekdi. Hamyurtimizning navbatdagi jang sanasi va raqibi ham ma'lum. UFC promotioni bilan ikkinchi bo'lib o'z jangini o'tkazgan o'zbekistonlik Zarrux Adashev yana ushbu promotion bilan 4 ta imzo tuzdi. Bu borada u o'zining internetdagi ijtimoiy tarmoq orqali ma'lum qildi. Shuningdek, mazkur imkoniyatni taqdim etganlarga va menejeri Ali Abdulazizga o'z minnatdorchiligini izhor qilgan. Xabaringiz bor, ushbu yurtdoshimiz qisqa fursat ichida UFC'da debyut jangini o'tkazdi va Tyson Nemga imkoniyatni boy berib qo'ygandi. Ikkinchi jangida ham undan omad yuzga kirgan va xitoylik vakili Su Medijga ochkolar hisobida mag'lub bo'lgan va nihoyat to'liq mashg'ulot lageriga ega bo'lgan hamyurtimiz UFC'dagi 3-chi jangidan Ryan Bino ustidan zafar quchdi. Adashevning ushbu nufuzli promotiondagi 4-chi jangi sanasi va raqibi ham ma'lum bo'ldi. U 2022 yil 15 yanvar kuni braziliyalik Clayson Rodriguez'ga qarshi raqibini ko'tariladi. Ma'lumot uchun, Zarrux Adashev jahonning 2 nufuzli Bellator hamda UFC'da jang o'tkazgan 1-chi o'zbekistonlik jangchi hisoblanadi. Habib Hukerga qarshi jang oldidan Makhachevga maslahat berdi. Yengil vazn toifasida sobiq UFC chempioni Habib Nurmagomedov do'sti va jamoadoshi Islom Makhachevga bo'lajak jang oldidan maslahat berdi. Shunchaki o'z ishingni qil, deya qisqa va longda yozgan Habib Nurmagomedov. Eslatib o'tamiz, Islom Makhachev 30 oktyabr kuni Den Hukerga qarshi oktagonga chiqadi. Aslida Islomning raqibi Rafael Dos Anjos edi, ammo braziliyalik jarohat sabab jangda ishtirok eta olmasligini ma'lum qilgandan so'ng raqib o'zgartirilgandi. Hukir Islom Makhachev haqida fikr bildirdi. Yengil vazn toifasida UFC reytingi 6-chi raqamli jangchisi Den Hukir Islom Makhachevga qarshi jangi haqida fikr bildirdi. Islomni Habibga juda ko'p bor o'xshatishadi. U so'nggi janglarda juda katta ustunlik bilan raqiblarini mag'lub etdi. Men Drew Dober bilan mashg'ulotlarda ishtirok etdim va qanday qilib Islom uni bunchalik osonlik bilan mag'lub etganda hayron bo'ldim. Uning jang uslubi juda ajoyib, biroq men uni oddiy inson ekanligini ko'rsatib qo'ygan 1-chi jangchi bo'lishni istayman. Ko'pchilik uchun Islom yengilmas raqibdek, biroq men mashg'ulotlarda juda ko'p kuchli va kurashchi jangchilar bilan sparring o'tkazganman, dedi Hukir. Biz doimgidek eng yaxshilarni sizga ilinamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha, sog'omon bo'ling.